Assalomu alaykum, hurmatli va a'zolar, YouTube tomoshabinlar, azizlar. Bugungi videomizda 70 metrga yaqin, nasib bo'lsa, o'sha beton jarayonlarini ko'rsatib o'tamiz. Qo'yish jarayonini boshlaymiz. Hozir tushuntirib o'taman bir boshidan. Narx-navolarni keyingi videoda to'liq aytamiz. Karkasli bo'ladi. Oldin 60 ga o'sha 50 qilib quyilgan. Hozir biza balandligini 30, enini 40 qilib, yana ustidan beton quyib chiqamiz. Bir 70 metrga yaqin joy. Mana bu yoqlar bu. Mana o'sha oldin beton quyib ketilgan, mana yorilib ketgan ko'p joy, yoriqlari bor. Mana mehmonxonani ham ko'rib turibsizlar, yorilyapti mana mehmonxonalar ham. Hozir biza karkas to'qib, ustidan beton quyib ketamiz to'liq. Bu podval bo'ladi. Mana bu yer kavlanadi holi. Mana betonni kesib boshtirishdi buni qoldig'i. Biza ustidan o'sha karkas to'qib, beton quyib beramiz, nasib bo'lsa. Narx navolarni ham aytib o'tamiz keyin. Burchaklarni chiqarib, чётко qilib taxlab beramiz. Qashqadaryo viloyati, Kasbi tumani, Yangi Do'stlik mahallasida ushbu joy. Va kuzatib boraylik, yangi obyektlarimizni ham ko'rsatib boraveramiz. Hozir, nasib bo'lsa, ustalarimiz ish boshlashdi. 60 mingdan o'sha karkasini to'qib qo'yib berilyapti. Metr olib kelinglar, metr o'lchab olaylik. Hozir metrajini ko'rib, o'shanga qarab armatura, sementlar keldi, to'qib, birdan o'sha опалубка ga qo'yib, quyish jarayonlarini boshlaymiz. 60 ming so'mdan ustalarimiz quyishyapti mana shuni metriga. Karkas to'qib, опалубка qo'yib, ustki qismini kuzatib boringlar. Mana bitta, ikkita, uchta, to'rtta, mana bu yer ayvon. Narigi xonamizni beshta ochiq ayvon bo'ladi. Mana old tomonlari yangi uchastka bu, 12 sotixli. Mana kuzatib boringlar, azizlar. Nasib bo'lsa, o'sha videoroliklarni chiqarib boraveramiz har kuni, свежий, yangi. Потолок, обой, mana shunaqa beton, keyin штукатурка, стяжка ishlarni ustalarimiz bor, o'zimiz ham qilamiz. Mana обой dan ortgan payti ko'rsatib boraveramiz. Aytib olib keladi. Yo'q, bizanikiga boringlar. Mana shunday beton yorilmasligi uchun karkas qilib ketish kerak обязательно. Sababi mana holatni ko'rib turibsizlar, yorilib ketgan. Yangi uchastka holi. Ko'p bo'lgan bo'lsa 1 yil, 1,5 yil bo'ldi. 1,5 yil ham bo'lmagan shu beton quyilganiga. Tagida qandaydir bo'sh bo'lganmi, asosiy o'sha tagi bo'shliq, bo'sh bo'lsa yeri, o'sha sinib ketishi mumkin. Mana ko'rib turibsizlar yomon yorilganligini. Endi biza karkas qilib, ustidan boshqatdan чётко qilib qo'yib beramiz hammasini to'liq. Круговой ustidan beton quyiladi. Armaturalarimiz kelgan, hozir заготовка qilib boshlaymiz. 16 aprel 2025 yil bugungi sanamiz. Kuzatib boringlar, sog' bo'linglar, salomat bo'linglar. Qisqacha video bo'ldi. Rahmat barchaga.